Oson 2026-yil mana shunaqa uy olasiz. Albatta, bitta laykni bosing, niyatni yaxshi qiling, ota-onamiz duosini faqat olaylik. Ana shunaqa hashamatli zo'r uylarda, luxury uylarda yashashni hammamizga ham nasib qilsin Xudoyim. 2026-yil albatta olasiz. Videoni ko'ring. Bu uy Samarqandda joylashgan 6 sotixlik. Ketdik. Allohdan so'ra. Mustor bo'lib so'ra. Tinimsiz so'ra. Doim so'ra. Kecha kunduz so'ra. Tilingga siqqanicha so'ra. Bilgan eng katta raqaming necha? O'sha raqamni o'shuncha raqamga ko'paytirib shuni so'ra. Birodar, Allohning arqonidan boshqa hamma arqonlar uziladi. Allohning eshigidan boshqa hamma eshiklar yopiladi. Alloh azza va jalla yaqin bo'lgan zot. Duolarni eshitadi, ularni ijobat qiladi. Robbimiz mana shunday zot. Sen banda Allohga muhtojsan. Alloh esa sendan behojat. Sen zaifsan. Alloh esa qudratli. U yagona, quvvatli, behojat bo'lgan zot. Allohni tanidingmi? Chinakamiga tanidingmi? Muammolaring qolmadi. Hamma muammolaring yechiladi. Bu nima degani? Sen haqiqatan Allohni tanigan bo'lsang, Allohni Rob ekaniga, yaratuvchi ekaniga, ko'rib bilib kuzatuvchi ekaniga, har narsaga qodir ekaniga, Razzoq ekaniga.